Assalomu alaykum obunachilarimiz. Yana ko'shiyoruz avtosalonimizga. Van Damas geldi bugün. Hammeri Radnoy 18-yil ishlab chiqarilgan. Balonlarim o'rta holatda turistik balonlar qo'yilgan. Hech yerine gap yo'q. Mashinamiz taptoza turibdi. Zanglari yo'q, qalilla ishlanmagan. Mashina zadniy mostlarından ses yo'q. Kreltaylardan ko'rsatib o'tamiz. Zavod holda turibdi, Kantashyalada. Hammeri zo'r. Kilometrine keladi bo'lsak 218 ming probeg yuribdi mashinamiz. Ideal holatda saqlangan. Salonning ishlari yana top-toza turibdi. Hammerni ko'raverasizlar. İşleri bir qator ko'rsatib o'tamiz jo'natib. Biyoq yechimida. Mashinamizning bahosini keladigan bo'lsak, bahosi 60 million so'm. Hammeri ideal.